Assalomu alaykum. Navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Keling, bugungacha o'rgangan narsalarimizni takrorlab olamiz. Shu kungacha siz bilan alif harfini o'rgandik, harakatlarni o'rgandik. A, I, U va B harfini o'rgandik. Ba, bi, bu va sukun. To'xtash belgisi. B. Mana shu narsalarni shu kungacha o'rgandik. Ana endi yangi mavzuyimizni tanvinlar bilan boshlaymiz. Tanvin. Tanvin nima? Harakatlarni qaytadan yozaman mana bu pastga. A, I, U larni. Agar siz yozuvda mana shu harakatlarni ikkita holatda bo'lganini ko'rsangiz, ya'ni ikkilanib turganini ko'rsangiz, ikkita A, ikkita I, ikkita U mana bu holatda turganini ko'rsangiz, siz o'qishda ularga n tovushini qo'shib o'qishingiz kerak. An. Bu I edi, unga n ni qo'shamiz endi. In. Un. An, in, un. Odatda an doimo alif harfi bilan birga keladi. Mana bu tarzda yoziladi. Va bu ikkalasi an, in, un deb o'qiladi. Misollar: ban, ban, bin, bin, bun, bun. Ana endi keling, kitobimizda kelgan so'zlarni birgalikda o'qiymiz. B harfiga oid so'zlar. Kitobimizning 11-betida B harfi berilgan, unga oid so'zlarni o'qib chiqamiz. E'tibor qarating degan yozuvga qarang. B harfini alohida ko'rinishi so'z boshida, so'z o'rtasida va so'z oxiridagi ko'rinishlari berilgan. Ana endi uni ostida so'zlarni o'qing deb qo'ygan. Ana shu yerdagi so'zlarni o'qiyapman. O'ng tomondan boshlaymiz. Qoidamiz yodingizda bo'lsa, ikkinchi qoidamiz har bitta so'z arab tilidagi o'ng tomondan yoziladi va o'qiladi edi. Shu sabab o'ngdan boshlaymiz o'qish. B, bi, bu. Ana endi cho'ziq kelyapti. Cho'ziq tovushlar. Ba, bi, bu. Tanvinlar bilan kelyapti endi B. Ban, bin, bun. Ab, ib, ub. Bab, bib, bub. Abun, babun, abin. Babin. Aban, baban. Babu, babu. Babi, babi. Baba, baba. Baba, biba. Buba, bab, bab. Biabin, bibabin. Mana sizlar bilan B ga doir barcha so'zlarni o'qib tugatdik. Navbatdagi darsimizda mana shu yerda yakunlaymiz.